Charchamadingizmi? Ko'ngillari nima ovqat desaydi? Ovqat pishirishni bilmaysan-a? Nima deganingiz bu? Menyumizda shunaqa xilma-xil ovqatlar bor. Xohlagan ovqatingizni muhayyo qilaman. Mana sizga salatlar. Mana issiqqina somsa. Mana siz o'ylagan osh. To'g'ri topmanmi? Bu osh masalliqlari mana bu bozorlarda yo'q. Buni muhabbat ila tayyorlaganman. Bular kankum avtonom. Ha, yoqdimi? Ana manaman degan restoranlaringizdan ham zo'r tayyorlar ekanmanmi? Italianos. Ha? Yo'qdi. Sizdan $100. Nima? Shu $100 mi? Ha, $100. Xotin bermayman. Agar hozir pul bermasangiz, men axranalarning boshlig'iga aytaman. Urib bo'lsa ham razbor. Yo'q, xotin to'xtata. Между собой hal qilamizda. Ularni ovora qilmadi. Mana buni. Yana kelib turing restoranimizga. Keyingi safar nima ovqat tayyorlab qo'yay? Yo'q, kerak emas. Boshqa restoranga boraman, qimmat ekan. Qayerga borasiz? Boshqasiga tekin, mehr berishadi. Dadasi, kim mehr beradi? Olmaysan maylimi? Ha, yeng. Tekinmi? Ha, tekin. Yo'q, yemayman. Mehrliga bor. Yo'q, oling mana bananamga. Yo'q, yegim kelmayapti. Yo'q, oling dedim. Yo'q, yo'q, mehrlisi bor-da. Unaqa demang, men pulingiz ham kerak emas. Vashitdan yeysiz. Kechalari yo'qolgan odam, so'roqlayman seni polishdan.